Aziz obunachilar, ilk avtomashinamiz Lada Kalina avtomashinasi hafta kuniga yakshanba kuni sanasi 17 oktyabr 2021 yil. Aziz obunachilar, sizlarga 07 lardan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rang maloshin svetdagi 07 avtomashinasi. Aziz obunachilar, sizlarga Lada Grantadan ko'rsatishga davom etamiz. Lada Lagatordan ko'k rangdagi Lada Grant avtomashinasi. Aziz obunachilar, sizlarga 06 lardan ko'rsatishga davom etamiz. Ish Mokras pal svetdagi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Bek Buxoro kanalidan kanalning obunachilari. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men Otkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan ko'pchilik obunachilarimiz so'rashgandek, Lada'lardan qatoridan Lada avtomashinalar narxlari biladi. Kalina, Granta, Jugli 01, 06, 07 shulardan syomkasini qilamiz. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like tugmasini bosish eslardan chiqmasin, hamda podchasa tugmasini bosish ham eslardan chiqmasin. Musofir yurtlardan yurib bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz oltin boshlariz omon bo'lsin. Ota-ona oila bag'riga sog' salomat kelishligi hammalaringizga nasib bir dalasin deb bugungi videorolikimizni boshladik. Bittadan like bosish esadan chiqmasin. Aziz obunachilar, ilk avtomashinamiz Lada Kalina avtomashinasi hafta kuniga yakshanba kuni sanasi 17 oktyabr 2021 yil. Aka, rangi qanaqa buni? Metallik. Metallik stalnoy svetdagi Lada Kalina avtomashinamiz mana 1.6 16 klapanlik. Motor xonasi zo'r, ajoyib holatda, quyosh, propan, gaz. Kamchiliklari yo'q avtomashinani. Balonlari o'rtacha, diskasi Euro. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Eshiklar knopkada ikkita oldinmi aka? Ikkita oldin knopka chixonlar kiygizilgan, ninolim tashlanmagan mana. Ichki salonlari Lada Kalina avtomashinamizni. Mana to'liq ko'rinish. Aka, bu sedan ha bu? Kalina. Yo, Kalina. Xo'sh, sedan bo'l, hatchback ana shunaqalar bor-ku. Ha, mana ana yerda ham bo'ldi, xato. Xo'sh, zapaskan joyiga propan. Zapaska qo'shib beramizmi aka? Zapaska qo'shib beriladi. Mana avtomashinaning to'liq ko'rinishi. Hozir bir Ladani ko'pchilik so'rashgan edi, Ladalardan nima uchun chiqarmayapsiz deb. Ladadan chiqardik bugun. Captiva Malibu'dan chiqardik. Aka, yili nechi buni? 2008-yil. Yurgan nechi ming kilometr? 146 000. Yurgani 146 000 ta. Kraskalari? Petnochalari bir ikki joy qilingan. Petnochalari bor. Xo'sh, puli nechi pul deyapsiz? 3000. 3000 kami bor, ha? Savdolashamiz. Xo'sh, qayerni mashina aka? Peshku. Peshku tumanining mashinasi, Buxoro viloyati Peshku tumanining mashinasi. Telefon nomeringizni ayting aka. 98 lik 187 31 21. Mana shu telefon nomeriga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Lada Kalina avtomashinasi. Obunachilar, sizlarga 07 lardan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rang maloshin svetdagi 07 avtomashinasi Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'sh, 03 motormi aka bu? 03 motor tramblyorda. Benzinmi aka? Gazmi? Gaz benzin. Gaz qanaqa, propan? Propan. Gazi propanda. Diskasi Euro, balonlari o'rtacha. Aka, bularga gaz qo'yib bo'ladimi endi? Qo'ysa bo'ladi. Gaz qo'ysa bo'ladi, assalomu alaykum. Eshiklar uchnoy. Xo'sh, chuqurlar kiygizilgan. Ninolim tashlangan. Yurgani 336 000 dami shuni. Arqa ochiqmi aka? Mana avtomashinamizni to'liq ko'rinishi. Qalaysizlar? Yaxshi. Bozor kelizdami? Ha, bozor. Mushumuz jugulay. Qaysi? 07 mi bu? Propan, gaz, zapaskalar bu. Xo'sh. Shunga qilingan. Telefon jujing. Qo'sh. Telefonni cho'zingda. Aka, buni yili nechi? 89-yil. Xo'sh. Kraskasi bor, polnasi besh bo'lgan bu bir marta. Aha. Zam olganda siz kimdandir? Pulni nechi pul deyapsiz? 20 million. 20 million kam bor, ha? 20 million kam bor. Telefon nomeringizni ayting. 33lik. 154. 55 04. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. 07 avtomashinasi. Aziz obunachilar, sizlarga Lada Grantadan ko'rsatishga davom etamiz. Lada Lagatordan ko'k rangdagi Lada Grant avtomashinasi. Eshoz motor holatini. Tushman qani? Avtomashinamizning motor holati. Aka, 1.5 mi bu? 1.6. Bu 1.6 mi aka?
1.6 motor, mana motor holati zo'r, metani ham bor ekan. Metan gaz balonlari bor, diskalari yevro balon holatlari o'rtacha. Shunga bo'lgan aka? Ha, shunga shunaqa shunga bo'lgan. Eshiklar ikkita oldin knopkada. Antrada, pult, mult. Aha, antradalari hamma narsasi beriladi aka? Ha, beriladi. Kapotni ham tabosib yuborsangiz. Mana avtomashinani to'liq ko'rinishi. Metan gaz balon. Xo'sh. Zapaskalari tushgan ekan, orqaga qora ham yomon emas. Mana avtomashinamizni to'liq ko'rinishi. Olamiz, olamiz, oldi, olamiz. Aka buni yili necha? 13. Yili 2013 yurgan nechta? 127 ta. Kraskasi? Yo'q. Kraskasi radnoy. Puli nech pul deyapsiz? 4.5. 4.5 saldosi bor, kelishtirib berasiz. Ha. Aha. Telefon nomeringizni ayting. 88. 88lik 302. 09. 62. Qayerda mashina aka? Buxoro shahrimi yo'q? Buxoro shahrining mashinasi. Kimga ma'qul bo'lsa, mana shu telefon nomeringizni telefon qilasizlar. Lada Grand avtomashinasi. Mana shu. Mana azob narsa sizlarga. 06 lardan ko'chasiga davom etamiz. Eysh. Mokra asfalt svetdagi Jugular avtomashinamiz. Motori 03. Mana motor xonalari. Ajoyib holatda. Kraskasi bo'lganmi aka? Polni stendoldan najda qilib, ha? Ishlari, eshiklar normal, chiqollar kiygizilgan mana. Ichki salonlari ham yomon emas. Nino olma tashalgan. Arqa kapot qana boshdik aka? Ha, kerak yo'qmi? Ha, o'ching bitta ko'rsataylik qana. Xalq ko'rsin. Propanda ekan. Zapaska qo'shib berasizmi aka? Zapaska. Pasatringlar. Mana avtomashinamizni to'liq ko'rinishi. Avtomashinamizni to'liq ko'rinishini sizlarga ko'rsatib o'taman, bilmayman qanday sifatda olyapti. Mashina tyomni. Aka yili nechi buni? 84. 84-chi yil, polnas vijit. Xo'sh, puli nech pul deyapsizlar? 20. 20 million kami bor, ha? Kelishtirib berasizlarmi? Telefon nomer ayting. 93. 93lik 620. 3969, ha? Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Jiguli 06. Mana aziz do'stlar, sizlarga Lada Kalinadan ko'rsatishga davom etamiz. 2-chi Lada Kalina avtomashinamiz. Xo'sh, 16 klapanlik 1.6mi? Metani ham bor ekan. 4-chi paketli metanchasi bor. Xo'sh, motori zo'r, diskalari yevro balon holatlari ham ajoyib holatda. Eshiklarimiz knopka ikkita oldin chiqollar kiygizilgan. Nilonim tashlangan. Mana ichki salonlar avtomashinamiz. Ish, metan gaz balon, zapaska yo'q. Zapaska bor, zapaska berasiz, o'sha amkrat baloni. Men zadni vid kamera ko'rdim. Ishlaydimi to'g'rimi? Ishlaydi. Zadni vid kamera ishlaydi. Ishlasini ham uling. Xo'sh. Mana ichki salonlari. Nech pul ekan aka bu? Nech pul deyapsiz buni? 400. O'zi chiqaramiz bitib ketdi. To'g'ri kelinglar. Bagajlari bor. Xo'sh, biroq ish qilaman degan odamga, ha, to'g'ri. Yili 2008. Yili 2008-yil. Yurgan nechta? Yurgan. Oling bor. Hozir endi bor aytmaylik. 226 mingta kraskalari. Ikkita krilosda. Ikkita krilosda kraskasi bor. Sarapini bo'ladi, o'sha kraskasi. Pulni nech pul deyapsiz? 4 deyman. Kam bor. 4 ming dollar savdosi bor, o'tib berasizmi? Ha. Xayr nima shuni? Qo'rq shahar yo madaniyat. Madaniyat, ha. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 830. 97lik 830. 87 82. Mana shu telefon nomeriga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Lada Kalina. Aziz do'stlar, sizlarga Lada Kalina avtomashinasidan, Lada Prior avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Metani bor ekan, konditsioneri bor. 16 klapanlik 1.6 motor.
motorlar ham ajoyib holatda ekan. Diskachasi yevro ekan, balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lgan ekan, eshiklar ikkita bo'lgan, kinovkada ekan, chixollar kiygizilmagan, nilolim tashlangan ekan, yurgani 215 ming maka. Yurgani 215 ming kilometr. Yurgani 215 ming kilometr. Muzga patalting. Metan, sambufer, pamfer, hamma narsasi bu. Kraskas qaraymini? Petnov. Petnov bormi aka? Aha, petnovsi bor. Yili nechchi buni? 2008. Yili 2008, yurgani 215 000 ta. Pulini nech pul yopsa aka? 4. 4 000 dollar savdosi bor-a? O'tib berasizmi? O'tib berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 93. 93lik? 962. 862. 8201. 8201. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Lada Priora.